Hammaga alangali salom, sizlardan Oybek Mamadaliyev. Xullas bizga bugun sizlarga shunday video ko'rsatmoqchiman. Ya'ni radiologiskiy apparat АГАТ Р1, ya'ni rossiyskiy apparat. Xullas bu apparat o'zidan gamma nurlari chiqarar ekan, ya'ni odamlarni davolash uchun, ya'ni rak kasaliga uchragan bemorlarni nurlantirib shu orqali davolanar ekan. Xullas bu stanok, bu apparat Namanganda joylashgan ekan. Uni borib remontini qilib berdik va ishlash jarayonini sizlarga hozir ko'rsatib o'tyapman. Takrorlayman, bu apparat Namanganda joylashgan ekan. O'shani remontini borib tayyorlab qilib berdik va tekshirish jarayonidamiz hozircha. Mana ko'rayotganlaringdek avtomatikasi va bu yerda tashqi boshqa xonadan kompyuter orqali boshqarilar ekan. Kompyuterlarni sozlab, apparatni remont qilib to'g'rilab berdik. Mana vrachlarimiz hozir tekshirishmoqda. Xullas buni avtomatikasi ishdan chiqqan ekan, zatvor degan narsasi bor ekan, ya'ni o'sha qurilmaning ichida reaktor bilan xullas shunaqa narsa o'zidan nur chiqaradigan qurilma bor ekan. O'shani ochib yopadigan zatvori ishdan chiqqan ekan. O'shani remont qilib to'g'rilab berdik. Mana xullas murojaat uchun marhamat bizga murojaat qiling. Meni ismim Oybek. Farg'ona shahar Toshloq tumanidanman. Sizlardan Oybek Mamadaliyev bo'ldi. Hozircha xayr, sog' salomat bo'linglar. Bizdan shunday videolar kutib qolinglar. Bizning kanalga обязательно a'zo bo'linglar.